Yollarda harakatlanan yotgan ishtirokchilarning xavf-xatarsiz harakatlanishlarida nafaqat haydovchilar balki piyodalarning ehtiyotkorligi ham muhim sanalishi barchaga ma'lum. Biroq bugun yollarda piyodalar aynan shu jihatni inobatga olyaptimi? Ichki ishlar boshqarmasi yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi xodimlari tomonidan Urganch shahri va Urganch tumanida piyodalar o'rtasida o'tkazilgan reyd tadbirida yo'lning belgilanmagan qismidan avtomobillar harakatlanishiga xalal bergan tarzda kesib o'tayotgan piyodalar aniqlanib, mas'ul xodimlar tomonidan tushuntirish ishlari olib borildi. Piyodalarning ehtiyotsizlik yoki shoshqaloqlik bilan qilgan harakatlari oqibatida bilamizki, yo'llarda ko'plab noxushliklar sodir etilgan. Biroq qoida buzar piyoda chetda qolib, begunoh insonlar uning kasriga qolganligi ham hech birimizga sir emas. O'tkazilgan reyd tadbiri davomida piyodalarga sodir qilayotgan qoida buzarliklar tushuntirilishi bilan bir qatorda boshqalarga o'rnak bo'lishini ko'zlagan holda qoidalarga amal qilmayotgan piyodalarga yo'l harakati xavfsizligi boshqarmasi mas'ullari tomonidan tegishli tartibda bayonnoma rasmiylashtirildi. Yo'l harakati qoidalarini 17-bandini buzib, ya'ni piyodalar uchun belgilanmagan joydan kesib o'tish yo'lni qatnov qismidan sizdan ma'muriy javobgarlik to'g'risidagi kodeksning 138-moddasiga ko'ra ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiraman. E'tirozingiz bormi? Yo'l harakati qoidalarini 17-bandini buzib, yo'lni belgilanmagan joydan kesib o'tishsiz. Piyodalar bilan bog'liq ko'plab yo'l transport hodisalari bo'lib turibdi. Bu bilan yo'l harakati qoidalarining 17-bandini buzib turibsiz, hurmatli fuqaro. Sizga qilgan qoidabuzarligingiz bo'yicha ma'muriy bayonnoma rasmiylashtirib beraman. E'tirozingiz bormi? Hurmatli fuqaro, siz yo'lni belgilanmagan joydan kesib o'tayotirsiz. Bu bilan harakat qatnashlarini xalaqit berib turibsiz. Yo'l harakati qoidalarining 17-bandini buzib turibsiz. Ya'ni piyodalar uchun yo'lni belgilanmagan joydan kesib o'tadi. Sizga ma'muriy bayonnoma rasmiylashtiramiz. E'tirozingiz bormi? Falokat oyoq ostida degan ibora bor xalqimizda. O'sha falokatdan yiroq bo'lish esa har bir insonning o'z qo'lida. Ya'ni yo'llarda harakatlanish chog'ida qoidalarga to'liq amal qilinsagina haydovchi, xoh piyoda bo'lsin, o'zi va o'zgalar hayotiga xavf tug'dirmaydi. Joylarda haydovchi va piyodalar o'rtasidagi reyd tadbirlari davom etadi.